Agar Alloh taolo bir bandani gunohlarini kechirilishligini xohlasa, o'sha bandani istig'for aytishga ilhomlantirib qo'yadi. Istig'for aytishni bandalarga juda ko'p foydalari bor. Birinchi navbatda istig'for aytishlik bilan Allohning amriga itoatda bo'linadi. Istig'for sababli Alloh taolo bandani rizqini ziyoda qilib qo'yadi. Istig'for sababli Alloh taolo bandani gunohlarini kechiradi va xatolarini o'chiradi. Istig'for sababli bandaning qalbi poklanadi. Alloh taolo bir bandaga farzand talabida bo'lsa, istig'for sababli Alloh o'sha bandani farzand ne'mati bilan rizqlantirib qo'yadi. Istig'for sababli inson vafot etgandan keyin Alloh o'sha bandani darajasini baland qilib qo'yadi. Istig'for sababli Alloh taolo bandaga keladigan har xil balo musibatlarni daf qiladi.